Bilasizmi, keyingi yillarda Markaziy Osiyo mintaqasi o'zaro birdamlik, yaxshi qo'shnichilik va do'stona munosabatlar bo'yicha muhim platformaga aylandi. Bunday muhit yaratilishida O'zbekiston prezidentining qat'iy siyosiy irodasi, tashabbuskorligi hal qiluvchi ahamiyat kasb etayotgani barchamizga yaxshi ma'lum. Endi bu munosabatlar yanada kengroq ko'lam, geografik jihatdan yirik miqyos kasb etyapti. Hamda global masshtabdagi xalqaro tuzilmalarning faollashuviga ijobiy ta'sir ko'rsatmoqda. Deylik, Birlashgan Millatlar Tashkilotining Markaziy Osiyo iqtisodiyotlari uchun maxsus dasturi, ya'ni SPEKA'ning jonlanishi ham mintaqadagi jozibador muhit bilan bevosita bog'liq. Gap shundaki, SPEKA dasturi mintaqa mamlakatlarining iqtisodiy hamkorligini rivojlantirish hamda ularning jahon iqtisodiyotiga integratsiyalashuviga ko'maklashish maqsadida 1998-yil 26-mart kuni Toshkent deklaratsiyasiga muvofiq ta'sis etilgan. Ishtirokchi davlatlar O'zbekiston, Ozarbayjon, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va Turkmaniston. E'tibor bering. 1998-yilda SPEKA'ga a'zo davlatlarning o'zaro savdo aylanmasi 1 milliard dollarni tashkil etgan. 2022-yilga kelib esa bu ko'rsatkich 52.5 milliard dollarga yetdi. Ammo bu oxirgi natija emas. Dasturimiz doirasida mintaqaviy savdoni rag'batlantirish bo'yicha qo'shma harakatlar rejasini ishlab chiqish maqsadga muvofiqdir. Soz eng avvalo mavjud to'siqlarni bartaraf etish va eksport-import operatsiyalarini texnik tartibga solish choralarini uyg'unlantirish borasida jahondagi eng ilg'or tajriba va amaliyotlarni joriy etish haqida ketmoqda. Tahlillarga ko'ra, davlatlarimiz o'zaro savdo aylanmasini hozirgi 52 milliarddan 2030-yilga borib 100 milliard dollarga uning tarkibidagi sanoat mahsulotlari ulushini esa 70% ga yetkazish uchun barcha imkoniyatlar mavjud dedi prezidentimiz SPEKA'ning birinchi sammitida. Gap shundaki, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Ozarbayjon Respublikasi prezidenti Ilhom Aliyevning taklifiga binoan 23-24 noyabr kunlari amaliy tashrif bilan Ozarbayjon Respublikasida bo'ldi. Davlatimiz rahbari SPEKA doirasidagi mintaqaviy hamkorlikning ustuvor yo'nalishlarini ko'rsatib o'tdi. Shuningdek, Ozarbayjon Respublikasi prezidenti Ilhom Aliyev bilan muzokara o'tkazib, o'zaro manfaatli hamkorlikning yangi yo'nalishlari yuzasidan fikr almashdi. Dastlabki sharhimiz shu haqida. Chorak asr Toshkent deklaratsiyasi bilan ta'sis etilgan SPEKA dasturi 25 yil davomida hayotga tatbiq etilgan 400 dan ortiq loyihalar. Ular savdo, transport, energetika, suv resurslari, innovatsiya va texnologiyalar, ekologiya hamda gender tengligi kabi sohalarni qamrab oldi. Muxtasar qilib aytganda, SPEKA barqaror rivojlanish maqsadlariga erishdi, mintaqaviy sheriklikning amaliy mexanizmi sifatida o'zining dolzarbligini ko'rsatdi. Aynan Shavkat Mirziyoyev sabab oxirgi yillarda Markaziy Osiyoda yaxshi qo'shnichilik, do'stona munosabatlar ishonch muhiti kuchaydi. Samarali hal etilgan qiyin masala va murakkab muammolar esa o'z-o'zidan osongina amalga oshmayapti. Bunga jahon hamjamiyati ham guvoh. Bir so'z bilan aytganda, mintaqa kuchli o'zgarishlarni boshidan kechirdi va yuksalishning qudratli nuqtasiga aylandi. Shunday qilib 2023-yilning noyabr oyidagi muhim voqelik Birlashgan Millatlar Tashkilotining Markaziy Osiyo iqtisodiyoti uchun maxsus dasturining ilk sammiti va bu muloqot maydonida O'zbekiston o'zining ilg'or tashabbuslar generatori sifatidagi rolini yana bir bor namoyon etdi. Tarixiy ahamiyatga ega deyilgan mazkur platforma nimasi bilan esda qoladigan bo'ldi? Davlatimiz rahbari hozirgi global geosiyosiy beqarorlik sharoitida mintaqa mamlakatlari duch kelayotgan zamonaviy tahdidlar, xavf-xatarlarga e'tibor qaratib, SPEKA doirasidagi mintaqaviy hamkorlikni yanada kuchaytirish bo'yicha qator amaliy tashabbuslarni ilgari surdi. Maqsad mintaqani global ahamiyatga molik o'zaro bog'liqlik markaziga aylantirish, hamkorlikni chuqurlashtirish va har tomonlama qo'llab-quvvatlashning kuchli mexanizmlarini belgilab olish. O'zbekiston SPEKA dasturini iqtisodiy hamkorligimizni kengaytirish borasida ochiq va yanada ta'sirchan mintaqaviy platformaga aylantirish tarafdori. Shu maqsadda sherikligimizning asosiy yo'nalishlari bo'yicha ishchi guruhlar faoliyati samaradorligini keskin oshirish, dasturlarimizning institutsional asoslarini mustahkamlash vaqti keldi deb hisoblaymiz. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Yevropa iqtisodiy komissiyasi hamda ESCADA ekspertlari bilan birgalikda SPEKA 2030 taraqqiyot konsepsiyasini ishlab chiqishni
taklif etamiz. Prezidentimiz juda ahamiyatli bo'lgan. Nafaqat O'zbekiston uchun, balki Markaziy Osiyo mamlakatlarining har birini manfaatiga to'g'ri keladigan muhim takliflarni ilgari surdi. Prezidentimizni birinchi taklifi shundan iborat bo'ldiki, dastur doirasida mintaqaviy siyosatni yuritishda platformani tashkil etish. Platforma deganda bu yerda ham raqamlashtirish, ham iqtisodiy aloqalar, ham savdo-sotiq masalalarini soddalashtirish. Chunki prezident ta'kidladiki, shu kechagi kunduzda Markaziy Osiyo mamlakatlari hamkorligida savdo to'siqlarini ayrim yechilmagan masalalari bor. Keyingi masala sifatida prezidentimiz alohida ta'kidladiki, Birlashgan Millatlar Tashkilotining Markaziy Osiyo iqtisodiyoti uchun maxsus dasturi doirasida SPECA 2030 dasturini qabul qilish, SPECA 2030 maxsus jamg'armasini tashkil etish va buni 2024-yildan ishga tushirish masalasini, demak, o'rtaga tashladi taklif sifatida. Birlashgan Millatlar Tashkilotining Markaziy Osiyo iqtisodiyoti uchun maxsus dastur yaratilishini o'zi bu Markaziy Osiyo xalqlarining farovonligini oshirishga, jumladan O'zbekistonda xalq qo'shimcha ishchi o'rinlarini yaratib, yangidan yangi ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish sohalarini vujudga kelishiga va buning evaziga xalqimizning farovon turmush darajasini yuksalishiga olib kelishiga hech shak shubha qilmasak bo'ladi. Dastur doirasida mintaqaviy savdoni rag'batlantirish bo'yicha qo'shma harakatlar rejasini ishlab chiqish ham bor va bunda eng avvalo mavjud to'siqlarni bartaraf etish hamda eksport-import operatsiyalarini texnik tartibga solish choralarini uyg'unlashtirish borasida jahondagi eng ilg'or tajriba va amaliyotlarni joriy etish zarur. Tahlillarga ko'ra, mamlakatlar o'rtasida o'zaro tovar ayirboshlash 2030-yilga borib, hozirgi 52 milliard dollardan 100 milliardga yetadi. Uning tarkibidagi sanoat mahsulotlari ulushini esa 70%ga yetkazish mumkin va buning uchun barcha imkoniyatlar mavjud. Hamkasblarim ta'kidlaganidek, SPECA'ning maqsadli jamg'armasini tashkil etishni tezlashtirish va kelgusi yilning o'zida uning amaliy ishini yo'lga qo'yish kerak. Jamg'arma faoliyati birinchi navbatda yashil iqtisodiyot, innovatsiyalar, yuqori texnologiyalar, logistika, muqobil energetika, aqlli qishloq xo'jaligi, zamonaviy ijtimoiy infratuzilmani yaratish va boshqa sohalardagi yirik loyihalarni qo'llab-quvvatlashga xizmat qiladi deb ishonaman. Jamg'arma xalqaro taraqqiyot institutlari bilan faol ishlashi, ustuvor loyiha va dasturlarga moliyaviy resurslar va grant mablag'larini eng maqbul shartlarda jalb etishi lozim. O'zbekiston ham uni shakllantirish uchun o'z moliyaviy hissasini qo'shishga tayyor. Birinchi taklif sifatida SPECA 2030 konsepsiyasini ishlab chiqish, ya'ni bu konsepsiyada birgalikda ochiqlik bilan, shaffoflik bilan, birgalikda ham iqtisodiy ham ijtimoiy nuqtai nazardan birgalikda ishlashning konsepsiyasini belgilab olsak, ushbu platforma asosida ishlarimizni davom etkizishda maqsadga muvofiqligini davlat rahbari alohida ta'kidlab o'tdilar. Ikkinchidan, xalqaro ana shu davlatlar o'rtasidagi savdo munosabatlarini kengaytirish. Chunki savdo munosabatlari bemalol 100 milliard dollarga yetkazishimiz mumkin bo'lgan holda biz buni yarmini ham yetmayapmiz degan fikrni ilgari surdilar. Chunki bitta tashkilotga a'zo bo'lgan davlatlarning o'rtasida savdo kooperatsiya aloqalarini rivojlantirish imkoniyatlari juda katta bo'ladi. Keyingi masala SPECA davlatlari doirasida maxsus jamg'armani tashkil qilishni taklif etdilar. U jamg'armani asosiy moliyalashtirish yo'nalishlari qilib, birinchi navbatda yashil energetika, ya'ni qayta tiklanuvchi uglevodorod xomashyosidan emas, yashil energetika, quyosh energiyasidan, shamol energiyasidan foydalanib, energiya olish manbalarini moliyalashtirishda asosiy yo'nalishlar sifatida belgilashdi, taklif qildilar. O'ylaymizki, davlat rahbarining mana shu hozir ilgari surgan qator tashabbuslari ham iqtisodiy ham ijtimoiy yo'nalishdagi tashabbuslari mamlakatimizda jahon hamjamiyati o'rtasidagi nufuzini yanada oshiradi. Davlat rahbari mana shu SPECA doirasida qilgan nutqlari o'ylaymizki, mamlakatimizni tashkilotga a'zo bo'lgan davlatlar bilan kelgusida ham iqtisodiy, ham siyosiy, ham ijtimoiy munosabatlarimizni, madaniy gumanitar munosabatlarimizni, ilm-fan yo'nalishdagi aloqalarimizni yanada kuchayishiga xizmat qiladigan bir omil bo'ladi deb o'ylayman.
O'zbekiston Transkaspiy multimodal yo'lagi bo'yicha ma'lumot va hujjatlar almashish jarayonini raqamlashtirishga qaratilgan yo'l xaritasini hayotga to'liq tatbiq etish tarafdori. Mamlakatlar transport vazirlari, logistika kompaniyalari, yuk tashuvchilari, yirik sanoat korxonalari rahbarlari hamda sohaning yetakchi ekspertlari ishtirokida raqamli transport marshrutlari xalqaro forumini o'tkazishga tayyor. Shuningdek, mamlakatimiz Birlashgan Millatlar Tashkilotining ixtisoslashgan institutlari bilan mintaqada transport bog'liqligini kuchaytirish bo'yicha yirik loyihalarni faol ilgari surish niyatida. Birlashgan Millatlar Tashkiloti shafeligi ostida Markaziy Osiyo davlatlari va Kavkaz mamlakatlari o'rtasida o'zaro savdoni oshirish bo'yicha bu tashabbuslarni olg'a surilayotganligi eng avvalo prezidentimizni mana shu makonda yashayotgan xalqlar uchun, ularning iqtisodiy farovonligini ta'minlash uchun, xavfsiz hayotini ta'minlash uchun birgalikda harakatlarni uyg'unlashtirgan tarzda olib borishni taklif qildilar. Yana aytishimiz kerakki, albatta, transport kommunikatsiya sohasidagi O'zbekistonning tashabbuslarini mohiyati ostida nima yotdi? Uning tagidagi asosiy mazmun shuki, qanchalik biz qancha transport yo'laklarini rivojlantirsak, shunchalik mamlakatlarimizni iqtisodiy hamkorligini amalga oshirish uchun juda katta sharoit yaratgan bo'lamiz. Bir, ikkinchisi qo'shimcha yangi ish joylarini yaratamiz. Uchinchisi albatta o'zaro savdo-sotig'i hajmini oshirish uchun va mamlakatlar o'rtasidagi iqtisodiy hamkorlik doirasida sanoat ishlab chiqarishi bo'ladimi yoki yangi sanoat zanjirlarini tashkil qilish bo'ladimi? Yangi savdo platformalarini ishlab chiqarish bo'ladimi? Bu oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash masalalari bo'ladimi? Mana shu ko'plab masalalarni o'zini qamrab olgan tashabbuslarni hayotga tatbiq qilish vaqti keldi. Albatta, harakat birgalikdagi o'sha tashabbuslarimizni amalga oshirish, birgalikda o'sha Birlashgan Millatlar tashkilotining shafeligi ostida buni amalga oshirish, ro'yobga chiqarish orqali mintaqa mamlakatlarini aholisini ijtimoiy iqtisodiy hayotda juda katta ulkan ijobiy o'zgarishlar qilish uchun maydon yaratilyapti. Oziq-ovqat xavfsizligini samarali ta'minlash bo'yicha yuqori darajadagi maxsus ishchi guruhini tuzishni va uning ilk uchrashuvini kelgusi yil Samarqandda o'tkazishni taklif etamiz. Ushbu tadbirning kun tartibidan yetakchi agrosanoat korxonalarimiz o'rtasida kooperatsiya aloqalarini rivojlantirish va qo'shimcha qiymat zanjirlarini yaratish, ilmiy texnologik almashuvlarni rag'batlantirish va resurslarning tejaydigan ilg'or yechimlarini joriy etish, ekspress yo'laklarni ishga tushirish kabi masalalar asosiy o'rin egallaydi. O'zbekiston suv resurslari, energetika, ekologiya va qishloq xo'jaligi sohalari o'zaro uzviy bog'liq ekanidan kelib chiqib, spekaning keng ko'lamli yangi konseptual hujjatini ko'p tomonlama yashil strategiyasini qabul qilish tarafdori. Zero bunday o'tkir va tobora avj olib borayotgan muammolarni mintaqadagi hech bir davlat yakka holda o'z kuchi bilan hal qila olmaydi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti tahlillariga ko'ra, suv taqchilligi tufayli mintaqa davlatlari har yili qariyb 2 milliard dollargacha mablag' yo'qotmoqda. Bu murakkab jarayon yanada kuchaysa, muammolar kompleks hal etilmasa kelgusida aholi jon boshiga suv bilan ta'minlash ko'rsatkichi 25% ga qisqarish mumkin. Hosildorlik esa 40% ga. Muhtaram yurtboshimiz aynan mana shu 6-chi tashabbuslarda Markaziy Osiyo davlatlari bilan birgalikda mana shu qishloq xo'jalik sohasini, energetika sohasini, ekologiya va suv xo'jaligi sohalarini, ya'ni mana shu mintaqalar bo'yicha yashil strategiya dasturini taqdim qilishdi. Bu tashabbusni maqsadi nima? Albatta, biz bilamizki, hozirgi kunda mana shu ekologiya deymizmi, qishloq xo'jalik sohasi deymizmi, suv diplomatiyasi borasidagi ishlarimiz aynan mintaqalar aro bog'langan bo'lib, barcha davlat rahbarlari ham qo'llab-quvvatlashdi. O'ylaymizki, ana shu ilgari surilgan tashabbuslar nafaqat bizni mamlakatimizda aholisini farovon yashashi uchun, balki atrofimizda joylashgan qo'shni davlatlarning ham aholisini farovon, yaxshi, yashil ekologik sharoitlarda yashashi uchun muhim o'rin tutadi deb o'ylayman. Kuni kecha bo'lib o'tgan Speaker Summiti doirasida davlatimiz rahbari tomonidan qator tashabbuslar bildirib o'tirildi. Jumladan, qishloq xo'jaligida aqlli texnologiyalarni joriy etish, suv resurslarini tejash, smart datchiklardan foydalanish masalalari bo'yicha davlatlarni o'zaro hamkorligini rivojlantirish, maxsus chora-tadbirlar dasturlarini ishlab chiqish bo'yicha o'z fikr qarashlari bilan bo'lishdilar va bu borada joriy holatda qishloq xo'jaligi vazirligi tomonidan o'sha raqamli texnologiyalarni joriy etish bo'yicha jadal sur'atlarda ishlar tashkil etilgan. Hozirgi kunga kelib 10 dan ortiq axborot
tizimler joriy etilgan bo'lgan bo'lsa, bu yilning o'zida ikkita axborot tizimi va yilning yakuniga qadar yana ikkita axborot tizimi joriy etilishi kutilmoqda. Speka doirasida ishbilarmon xotin-qizlarning faol tashabbuslarini va aniq rejalarini doimiy va tizimli rag'batlantirish maqsadida Speka tadbirkor ayollari kengashini tuzish bo'yicha taklifimizni ko'rib chiqishingizni so'raymiz. Summitimiz arafasida o'tgan biznes uchrashuvlari bunday muloqotlar do'st xalqlarimiz uchun naqadar muhim ekanini yana bir bor isbotladi. Shuningdek, kengash doirasida mamlakatlarimiz ravnaqi va iqtisodiy taraqqiyotiga umumiy hamkorligimizga beqiyos hissa qo'shib kelayotgan ayollarni Speka e'tirofi xalqaro mukofoti bilan taqdirlashni taklif etamiz. Aynı zamanda prezidentlerimiz dostu, halklarımız dostu, devletlerimiz dostu. Bugünkü kunda prezidentlarimizning dostligi, xalqlarimizning dostligi, davlatlarimizning dostligi O'zbekiston va Ozarbayjon o'rtasidagi barcha sohalardagi yaqinlikda namoyon bo'lmoqda. İki davlatning iqtisodiy, tijorat va tadbirkorlik borasidagi yaqinligi ham rivojlanyapti. Masalan, bizning savdo borasida sarmoyamiz 200 million dollarni tashkil etyapti. Bundan 5 yil oldin bor yo'g'i 18 million dollar edi. Bu raqamlardan anglash mumkinki, ikki mamlakat yetakchisining tashabbusi bilan hamma sohalarda hamkorlik aloqalari kuchaydi. O'zbekiston Markaziy Osiyoning muhim nuqtasi sifatida mintaqada alohida o'ringa ega. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev olib borayotgan oqilona siyosat va jadallik bilan davom etayotgan islohotlarini nafaqat mintaqa, balki butun dunyo hamjamiyati e'tirof etyapti. Tashqi siyosatda ham davlatingizning nomi va o'rni mustahkamlanib boryapti. Bugun O'zbekiston nomi dunyoning eng baland minbarlarida yangrayapti. O'zbekiston iqtisodiyoti keng qamrovli va katta salohiyat bilan o'sib bormoqda. Bu sammitning aynan Ozarbayjonda o'tkazilishi esa Markaziy Osiyo davlatlari orasidagi hamkorlikni kuchaytirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Bu esa turizm, innovatsiya, investitsiya kabi sohalarda hamkorligimizni rivojlantiradi. Har ikki davlatin ham aloqalarini inkishof etdilar. Tashabbuslarning eng muhimlariga to'xtaldik. O'zbekiston xalqlarining barqaror taraqqiyoti va farovonligini ta'minlash yo'lida Birlashgan Millatlar Tashkiloti mintaqaviy dasturi doirasidagi ko'p tomonlama sheriklikka sodiqligini yana bir bor tasdiqladi. Ushbu amaliy tashrif ikki tomonlama hamkorlikni yanada kengaytirishga qaratilgan uchrashuv bilan ham yodda qoldi. Shavkat Mirziyoyevning Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev bilan o'tkazgan muzokaralarida do'stlik va strategik sheriklik munosabatlarini yanada mustahkamlash, shu jumladan oliy darajada erishilgan kelishuvlar ijrosi ko'rib chiqildi. Asosiy masalalar bu kimyo, energetika, zargarlik, mashinasozlik, qurilish va boshqa yo'nalishlarda istiqbolli loyihalarga qaratildi. Madaniy-gumanitar almashinuvni yanada kengaytirish muhimligi ham e'tiborda bo'ldi. Erishilgan natijalar ko'lami keng. Rasmiy Toshkent va Baku o'rtasida rivojlanib borayotgan ikki tomonlama strategik sheriklik, manfaatli hamkorlik yuksak darajaga chiqqani, mamlakatlarimiz o'rtasidagi do'stlik rishtalari mustahkamlanib borayotgani bunga misol.